Farg'onaga yangi kelgan Formula avtomashinasi bilan birin ketin ko'rsataman o'sha pul toparga qiziqqanlar uchun. Lekin bosh to'lovini 4000, 4500 to'lab bemalol bitta pasportni o'zi yopib chiqib ketishaveradi. Ana, oylik to'lovi qana bo'ladi? Oylik o'zbeklarimiz bilasiz, ja benzinda yurib olishmaydi, metan propant endi bunga. Ketadi, yamalarga tushsa, ashu narsa bunda bo'lmaydi. Baholasa bitta kesarani tezroq ko'ringlar, o'shandan bilib olasiz. Pul topar avtomashinaga qiziqqan obunachilarimiz uchun do'stlar, yangi model kelgan, ya'ni Damas o'rniga yoki bo'lmasa Labo o'rniga. Do'stlar, birin-ketin ma'lumotini berishga harakat qilaman. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelisa qilib qo'yasizlar do'stlar. Xullas, bor-borini sizlar uchun kontent hisobida bepul ko'rsatamiz do'stlar. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelisa qilib, mehnatimizni sovg'ada bitta baholab o'tinglar do'stlar. Sog' bo'linglar, videomizni boshladik. Pul topar avtomashinaga qiziqqan obunachilarimiz uchun do'stlar, Farg'onaga yangi kelgan Formula avtomashinasi bilan birin ketin ko'rsataman o'sha pul toparga qiziqqanlar uchun. Assalomu alaykum. Aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshimi. Xudoga shukr. Aka, bu avtomashinani birin ketin tanishtirsak, Farg'onada yangilik bo'lgan. Yangilik bo'ldi. O'zim uchun ham qiziq bu mashina. Ya'ni bundan oldin ko'rib turib ham chiqdim mashina, haqiqatda mashina. O'zimizni o'zbekona mashina desam adashmagan bo'laman. Hattoki motorlari ham ana Nexus 3, Gentra, Cobalt'larning motoriga o'xshab ketadi. Hattoki bir ikkita detali ham tushsa kerak menimcha. To'g'ri. Xo'p. Bu avtomashina qanaqa? Bu mashinamiz yangi keldi Farg'onaga. Formula. Mashinamiz 3 ta pozitsiyada bo'ladi. Bunisi birinchi pozitsiyasi, narxi 180 million. 180 million. Mashinamiz atmosferda motor bo'ladi. 1.5 100 110 ta ot kuchi bor. 1.5 100 10 ta. Propan, metan. Albatta, bemalol tushadi, faqat garantiyadan chiqib ketadi. Garantiyamiz 3 yil yoki 100 ming kilometrgacha. Ana do'stlar, gap yo'q. Ichki interyeri. Mana ko'rayotgan bo'lsiz, material salonda, o'shanda ham rosa chiroyli. O'zimizni GM sotib, GMdiki o'xshab ketgan. Xo'p, mexanika korobka, audio sistemalarimiz bor. Avtomashinada rollarimiz qanaqa? Elektr usilitel, roshan yumshoq. Keyin bu mashinamizda konditsioner pechkasi ham bor. O, konditsioner pechkasi ham bor. Motor qismini kelinglar, sizlarga yangi ko'rsatib bersam do'stlar. Qani tomondan ham ko'rsalayim bo'lar ekan. Qani yo, opa. Ana. Mana do'stlar. Bitta baho berib beringlar. 1.5 nima, atmosferik motor do'stlar. Mana bu svichalarini aytdim-da, ya'ni nimalarini. Tak, yopib o'ramiz. Mashinani ishi yo'q, xudo xolasa. Bo'ldi, yop, turarsan. Keyin nima qilib o'ramiz? Bu yopilishiga ham maza qildim. Detali ham o'shanga o'xshadi o'zi ham. Ha, detali ham qattiq ekan. Qalin ekan. Xo'p. Razmeri qanaqa? Mashinamizning borti 4 metr. 4 metr uzunligi. Uzunligi. Aha. Mashinamiz tonna, buni tonnasi 1 tonnalik. 1 tonnalik, aha. Bundan tashqari xuddi shuni, chunki ko'proq tonna ko'taradigani bor, uni ko'rayotgan bo'lsangiz, orqada balon ikkitalik. Ha, narigida. Aha. 1 tonna 900lik, ya'ni undan ko'pini ham bemalol ko'tara oladi. 4 tonnagacha olaveradi. Gap yo'q. Xo'p, bizning o'rnimizga, ya'ni Labo o'rniga bo'layotgan model. Xo'p, bozorda necha pul atrofida bo'layapti, nima desam bo'ladi? Ya'ni Labo 9000 atrofida bo'lsa kerak. 9000 atrofida, ha. Endi bozorga anchadan beri men ham chiqqanim yo'q. Xo'p, endi bu avtomashinani misol 4.5 ming pul bilan kelib, bitta pasport bilan bitkizsak bo'ladimi? Albatta, buni lizing qilib beramiz to'lov turiga. O'zi to'lov foizsiz bo'ladi. Foizsiz emas, bungacha qo'shilib qoladi. Aha. Cha qo'shilib qoladi, lekin bosh to'lovini 4000, 4.5 ming to'lab bemalol bitta pasportni o'zi yopib chiqib ketishaveradi. Ana. Oylik to'lovi qana bo'ladi? Oylik to'lovi bunisini endi grafikda nima qilamiz? Grafikimiz yangilab berishdi. Deb misol uchun taxminiy baholarda aytsak. Taxmin bir 3 million bilan 5 million oralig'ida. 3 million bilan 5 million oralig'ida o'rtasida ekan do'stlar. Xo'p, navbatdagisi do'stlar, qo'sh kabinalik. Aha, qo'sh kabina, dubl kabina, ya'ni bunimiz ko'rayotgan bo'lsangiz, bu ham xuddi shu atmosferik motor bilan jihozlangan. 110 ta ot kuchidan bor. Orqaga bemalol yana 3 kishi sig'adi. Mana do'stlar. Birorta bu firmaga yaxshi. Firmalarga. Mana shu tent qilib olib, bemalol odamini ham yuklaydi. 1.5 tonna yuklaveradimi? O'zi 1 tonnali. Bu 1 tonnali. 3 tonnagacha olaveradi. 3 tonnagacha olaveradi. Gap yo'q. Minib haydab ko'rganlar bo'ldimi buni? Yo, endilikdami? Xudo xolasa
mijozlarimiz endi sekin-sekin grafiklarni olib ketishyapti. Yaqinda uji sotamiz. Endi yaqinda keldi, 2 hafta bo'lyapti kelganiga. Aha. Hali endi gap yo'q, Agnush yutilgacha bor ekan hattoki. Gap yo'q, rullarimiz gidrolika dedilar. Ha, elektr usulitr dedi-da. Mana eniga hisoblagan bo'lsak, Damas bilan eni bir xilga o'xshayapti mana nazlimda. Damas bilan bashli bir xil. Lekin qulaylik bo'yicha Damaslar ham ancha yaxshi. O'z zavodsiga konditsioneri ham bor, pechkasi ham bor, magnitofonlari ham zavodsiga zo'r chiqarardi. O'. Hattoki mashinani yursangiz ham tortishlari ham zo'r. Ha, misol otishchi orqasi qanaqa? Misol endi bilamiz balka buniki orqasi, ya'ni misol labolarga hisoblangan bo'lsa, endi misol puli nisbatidan ozmos farq qilgan labo yoki bo'lmasa, anu shinri avtomashinalarimizga asosiy raqib ko'ryapman men bu modelni. Endi minib test drive qilib ko'ramiz inshaalloh. Xo'p, rasxotini minib ko'rdilaringmi qanaqa? Rasxoti 10 tadan 12 tagacha rasxot qiladi yukiga qarab. Agar shaharda ichi shu bo'yicha yuradigan bo'lsa, 8 tadan 10 tagacha chiqib turadi. Yuki bilan bo'lsa 12 tagacha. Yuki bilan bo'lsa 12 tagacha. Biz olgan o'zbeklarimiz bilasiz, ja benzinda yurib olishmaydi, metan propan endi bunga. Davosi. Propan qo'yishsa 500 km-gacha. Xudo xolasa bexijolat. Zapchasizchi buni, misol uchun hozir zapchas tomonlama muammo bo'layotgan bo'lsa-chi? Zapchas tomonlama muammosi yo'q. Hamma o'zimizda bor. 3 yil 100 000 km garantiyasi bor. Bu degani zapchaslardan bemalol xijolat bo'lishmasi bo'ladi. Gap yo'q. Navbatdagisi qo'shbalon do'stlar. Xo'p. Qani? Mana ichki interyeri bir xil, qo'limiz hamma joyi tegyon plastik, hali jaydari qilib aytganda. Xo'p. Bo'lgani ham arzon plastik, xudo xolasa, bu yerda ishlagan. Ovoz yo'q. Ancha hali bir ses bir xilgi mashinalarda ovoz chiqib ketadi, yamalarga tushsa, ashin narsa bunda bo'lmaydi. Xudo xolasa, bitta kesarani tezroq ko'ringlar, o'shandan bilib olasizlar. Xudo xolasa. Bo'ldi. Fikrlaring o'zgaradi. Gap yo'q. Bu ham mexanik ekan, konditsionerlarimiz bor avtomashinada. Xo'p, qo'shimcha jihozlarimiz bu yerda ham bor ekan mana. Agnushitilgacha bor. Ha, agnushitilgacha bor. Gap yo'q. Mana do'stlar, undan tashqari oynalarimiz elektronika avtomashinada. Xo'p, endi bort qanaqa buni? Bort 4 metr. 4 metr. Eniga qanaqa? Eniga 1.5. 1.5. Yo, undan ham yuqorimi? 1.90. 1.90. Xo'p. Qo'sh balon avtomashinamiz, rusollarini ham bitta ko'rib beryapsizlar, do'stlar. Xo'p. Bu yerga hattoki rezinka qo'yilgan, do'stlar. Ya'ni g'ichiq-g'ichiq bo'lmasligi uchun. Odatda boshqa mashinalarda rezinka bo'lmaydi, bunda haddiy rezinka qo'yilgan ekan, do'stlar. Xo'p, mana tay qismlari. Gap yo'q, Xitoy akkumulyatorimiz avtomashinada zavodskoy. Yana nima ko'ryapman? Bo'ldi, mashinada xudo xolasa bitta men o'zimcha o'ylagan narsa, eshiklarning yopilishini ko'rdilaringmi? Qana holatda. Buni yana ham shunga qilsalaring, haligi chiriq-chiriq yopilgan, haqiqatdagi gelikka o'xshab yopilgan bo'ladi, yana ham mana nazlimda. Xo'p. Orqadan ko'rinishlari mana bitta baho berib qo'yinglar. Endi narxini so'rasak, bu avtomashinamizning narxi qanaqa? Buniki 194 million dubl kabina. Bu endi qo'sh balonligini hisobga olib, buni narxi 250 million. Qimmatroq turadi, lekin yukda ko'proq olaverasizlar. 4 tonnagacha yuk olaverasizlar. 4 tonnagacha yukni ko'taraverasiz. 194 yozilishi bo'yicha. 4 tonnagacha ko'tarasiz. Endi bu avtomashinalarga sizlarda qanaqa to'lovlar bor? Ya'ni bu mashinamizga 3 modeliga, o'z 3 ta model bo'lsa, bosh to'lovini 4000, 5000, 6000 gacha oxirgi pozitsiyasiga qarab to'lov qilsangiz bo'ladi. Bitta pasportga shaxsiz. Misol endi patologiyani gaplashamiz-da. Misol eng arzonini olsak, misol uchun necha puldan boshlanadi nimasi? Oylik to'lovlari. Eng qimmatini olayotgan bo'lsak, oylik to'lovlari qanaqa bo'ladi? Oylik to'lovlari shu aytganimda endi yaqin grafikda, chunki grafikimiz o'zgardi-da. Kechalar yangi grafik tashlab berishdi. Bunisi bo'yicha mana shu tagidagi nomerlarga bitta yozsa, telefon qilsa, batafsil qo'shimcha ma'lumotlar ham beriladi. Gap yo'q, ya'ni grafikani o'zlaring kelib tekshirib ko'rishlaring mumkin. Gap yo'q, mana yopilishiga bitta ahamiyat berib qo'yinglar. Mana. Gap yo'q. Xo'p. Yana sizlarda misol naqd pulga olayotgan bo'lsa, qanaqadir aksiyalar bormi yoki to'g'ri yangi modelda ancha minchaga aksiya qilib berishmaydi? Qanaqadir mani nomimdan kelayotgan bo'lsa, qanaqadir bonuslar qilib berasizlarmi? Xudo xolasa, kelishsin.
İnşallah yolu da kılıp verirsiniz. Yapıyor. Koyan modellerde hem korsatıyor indiki aboneçilerimiz için dostlar. Hazır. Keyingi kadrlarda korsatamam. Doğru olan aysam dostlar. Doğru bitti videoya geldim. Çeyri avtomaşinalar yengeliği olsa çıkarıp getirdi geldim. Doğrusu bularım yengeliği geldiği için sizlerge şey yengeliği de korsatçı maksatı da Beypul Kampten dedi. Şuna kapıydı kılığa olasa. Sizge hem kodda ki rahmet. Çerçeve yenge. Sağ olun. Aman olun.